İnsoniy zabon, aql, idrok, sodir bo'layotgan voqea hodisalarga munosabat uning boshqalardan farqlaydigan omillardandir. Biroq, ayrim kimsalar borki, unga ming marotaba tushuntirganing, o'qitirganing, hayotda yuz berayotganlarni misol qilib ko'rsatganing bilan o'z bilganidan qolmaydi. Bu kabilarni qandaydir nom bilan atash va nimagadir tenglashtirishdan yiroqmiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan karantin guruhi tomonidan hududda koronavirus infeksiyasi tarqalishi va avj olishining oldini olishga qaratilgan ta'sir choralarini ko'rayotganiga qaramasdan, tegishli xulosa chiqara olmayotganlar haqida ham shunday deyish mumkin. Ularning ayrimlarini pul va yengil daromad shu yo'lga yetaklayotgan bo'lsa, ba'zilari ko'ngil xushlik uchun topganini ko'chaga sochadi. Har ikki toifa uchun karantin talablari degan tushunchalar begona. Ular o'z maqsadiga erishish uchun bu talablarni chetlab o'tishga tayyor. Mana bu manzaralar Yashnobod tumanidagi tungi klubda tasvirga olingan. Maskanda mast alas mijozlarga striptiz xizmati ko'rsatilayotgani oynadek ravshan. Devorlarni bezashda ishlatilgan personajlar, osilib o'ynaydigan ustunga ega sahna, xonadagi kiyim-kechak, buyumlar va maskanda erkaklardan ko'ra ayollarning ko'pligi fikrimizni tasdiqlaydi. Bu ayollarning aksariyati o'zlarining yarim yalang'och tanalarini ko'z-ko'z qilgani kelgan. Spirtli ichimlik ichib, xurmachasidan oshib toshgan ayrim mijozlar to'g'ri kelgan joyga cho'zilib xurrakni urmoqda. Ayollar ham sarxush, ulardan biri hayotdan nolayotgan bo'lsa, ba'zilari maishatni buzgan huquq-tartibot idoralari xodimlarining tashrifidan norozi. Karantin talablari, sanitariya-gigiyena qoidalari qo'pol ravishda buzilayotgani bilan na mutasaddilarning, na xizmatchilarning ishi yo'q. Mijozlar uchun buning qizig'i ham yo'q, chunki ular bugun kayfu safosini qilib, tunni fahsh va ishrat botqog'ida o'tkazsa bo'ldi. Ertaga nima bo'lishining farqi yo'q. Na o'tirsiz o'tdi. Quloq qopsizmi? Ha? Hop, mashinada. Bunday vaziyatga tushish ayrimlar uchun begona emasdek, chunki ular bu sharmandali holatdan xijolat ham chekishmayapti. Xalqimizdagi ursang eti, so'ksang beti qotadi degan gap aynan shundaylarga aytilgan bo'lsa kerak. Aks holda ayol nomini saqlagan, o'zini idora qilib olgan bo'lar edi. Manzilga profilaktika inspektori taklif etildi. Holat yuzasidan bayonnoma rasmiylashtirilib, tungi klub va striptiz bar shaklida faoliyat ko'rsatayotganlarga chora ko'rish, karantin qoidalari va huquq-tartibot idoralari xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmagan bilan profilaktik tadbirlar o'tkazish uchun ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Bugun karantin talablarini bajarmaslikda eng oldingi saflarda bo'lgan yana bir faoliyat turi massaj va spa. Ushbu yo'nalish bilan shug'ullanuvchilar turli yo'llar bilan mijozlarni qabul qilishda davom etishmoqda. Keyingi vaqtlarda ommalashayotgani uyda qabul qilayotganlar. Toshkent shahar Chilonzor tumanidagi ko'p qavatli uylarning birida turadigan ushbu ayol ham ijtimoiy tarmoqlarga reklamasini joylashtirgani uchun ichki ishlar idoralari xodimlari uning xonadoniga kirib kelishdi. Kim uyu bu? Bu kvartira obyom. Kvartira obyom mısınız? Ne iş bilen şu olaylas? Masaj. Masaj? Hı. Aha. Kim bana turası bitti? Bitti özü. Bitti özü. Hı. Bilmiyiz mi? Masaj mümkün mü? Bilmiyiz mi? Bilmiyiz mi? Bilmiyiz mi? Bilip durup ben şu iş bilen şu olaylasın. Bilmiyiz mi? Zor olsun. Xonadon ko'zdan kechirilganida massaj yoki spa bilan shug'ullanishga taalluqli unsurlar ko'zga tashlanmadi, biroq homiladorlikdan asrash uchun qo'llaniladigan vosita topildi. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, ayol massaj niqobi ostida fohishalik bilan shug'ullanadi. Holat yuzasidan tegishli tartibda bayonnoma tuzilib, qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralar ixtiyoriga o'tkazildi. Toshkent shahar Uchtepa tumanidagi ko'p qavatli uylarning biriga tezkor guruh kirib bordi. Xonadonda 2 nafar ayol borligi ma'lum bo'ldi. Bu tashrif tasodifiy emas albatta. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yilgan massaj xizmati haqidagi reklama va telefon raqami bo'yicha qo'ng'iroq qilinganida ayollardan biri mijozlar qabul qilayotganini bildirgan. Tezkor guruh shakllantirilib, manzilga yetib borildi va ushbu ayollarning taqiqlangan faoliyat turi bilan umuman sharoit bo'lmagan joyda shug'ullanayotganlari fosh etildi. Yani
yok değil, salon yok oldu. Fakat ben bir iki tane numarada bize kece tıkladık oz adıya. Hop. İşleyenimiz yok. Neymiş kılasın? Kafede işle atıyorduk, işleyenimiz yok. Hop, ben hala bir çünkü mümkün. Ben hazır reklamı arkayı mesaj kabul postu size, doğru mu? Klient kabul postu. Doğru mu? Doğru. Reklamı ver postu. Mesaj isket aç kengi. Bir uş arkayı hazır kelime atı size. O'z qoshini bo'yab, yasan-tusan qilib, mijozini intizorlik bilan kutgan ayollar rey tadbirga tushib qolishi mumkin ekanligini bilgan bo'lsa-da, tavakkal qilgan. Endi esa oilasi borligi, ular oldida sharmanda bo'lish haqida eslab qolishdi. 100 000 dedilar, oldinga sizga masal so'radilar. Boshqa narsa so'raganlari ham yo'q, rasman so'raganlar, boshqa hech narsa shunday keldilar. Biz ham qatnam bilaylik. O'zi qaltirab siltirab ana qilib olib kirdi. Bunaqa sharoitga odam olib kirmaymiz-ku, o'zi birinchi marta kvartira pulini to'lashimiz kerakli uchun shunaqa qildi. Holat yuzasidan bayonnoma rasmiylashtirish va aniqlangan huquqbuzarlik yuzasidan chora ko'rish uchun manzilga profilaktika inspektori jalb etildi. Ijtimoiy tarmoqlarga massaj va spa xizmati ko'rsatish haqida reklama va telefon raqamini joylashtirgan ayol bilan shartlashib, Toshkent shahri Chilonzor tumanidagi manzilga yetib borildi. Xonadonga kiritilgan shartli mijoz ortidan tezkor guruh kirib keldi. Massaj saloni deb reklama qilingan joydagi tartib, sanitariya holati, gigiyenik muhit talabga javob bermaydi. Jinsiy aloqa davrida homiladorlikdan saqlaydigan va ishlatilgan vositani piyola ichiga tashlab qo'yilgan esa xonadonda nima ishlar bo'lib o'tganini tasavvur qilish uchun kifoya. Yaşı olsun, oylayayım siz. Mi? Ha? 33, doğru. Olacak ez var mı? Bitti bol ez var. Doğru yol bulan. Oyla olacak'a baksa böyle diyor. Doğru mu yok mu? Koca da işleyemem siz, iş kur. Cevabımızdan bandiki kumaklaşık. Oracak siz iş tabi yaşı attı. Tiköçülüğü bile şokullanışı attı, pişirikçiliği bile şokullanışı attı. Ne gün olacak? Yaman yoldan top. Yaman yoldan kırk et olsun. Başka kayıtlar mıydı? Başlıyorum. Birinci madde bu attı mı bir şey? Oldun ki seferen bu gelme. O zaman top kenar siz. Var gelme yok muydu bu olaylar izgi? Doğru mu? Bazen daha siz katta yaşıydın mı? Otoniz buladı mı? Otoniz yok. Karantin davrida taqiqlangan faoliyat turi bilan shug'ullanayotganini ma'lum qilgan va amalda qanday mashg'ulotlar bilan band ekanligi aniqlangan ayolga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun bayonnoma rasmiylashtirildi.